assalomu alaykum hurmatli yurtdoshlar fikrat tahlil dasturini davom ettiramiz uning tarixga bag'ishlangan sonlari davom etadi demak studiyada doimiy ekspertimiz ixtiyor esonov assalomu alaykum ixtiyor aka xush kelibsiz demak tarix va qahramonlarimizni tanishishda davom etamiz ya'ni biz ko'p qaytaramiz biz ya'ni o'sha prezidentning prezidentimizning shu o'zga qahramonlar bizga ko'p o'rgatilgan deb albatta o'zimizni qahramonlarimizni o'rganishimiz kerak shundan odamlar motivatsiyani mana ulardan olish kerak <laughs> ko'pincha tarixda qahramonlar haqida aytilganda endi erkaklar to'g'risida ko'p gapiriladiyu lekin bizni tariximiz ayol qahramonlarimizga juda boy ulardan biri demak qurbonjon dodhoh oloy malikasi chor rossiyasi mustamlakachiligiga qarshi ko'tarilgan qo'zg'olon rahbari qo'qon xonligi vaziri olimbek dodhod hasanboy o'g'lining rafiqasi Rafikas. mana shunday kuchli ayollar bizning tariximizda bor shuning uchun bizga ayollarga tarixda bunday bo'lgan deyish kerak emas yo'q kechirasiz bizni tariximizda general ayollar borki kerak bo'lsa skobelevlar undan borib iltimos qilgan iltimos qurolni tashlang biz sizga tegmanmiz siz bizga tegmang deb iltimos qilishga majbur qilgan bizni general ayollarimiz general buvlarimiz bor assalomu alaykum bugun haqiqatdan ham sh afsonaviy qahramonimiz qurmonjon e, dodha .qa, haqida gaplashamiz mana g'arbda e, kleopatra e, yoki jannadar kabi o'sha ayol qahramonlarini juda ulug'lab ko'rsatadilar sharqda e, ham bo'lgan ayniqsa bizni o'rta osiyoda ham e, masalan tomarisni mana hammamiz bilamiz tomaris o'sha sarkarda hukmdor ayol edi oradan ming yillar o'tib o'sha yangi tomaris paydo bo'ldi bu qurmonjon dodha <coughs> qurmonjon qurmonjon dotho bir ming sakkiz yuz o'n birinchi yil tug'ilgan bir ming to'qqiz yuz yettinchi yil vafot etgan salkam yuz yoshga salkam yuz yoshga kiradigan bir ulug' bir mo'tabar ayol bo'lgan qurmonjon uh, mamatbi qizi o'sha uh, uh, hozirgi o'sh um, shahri yaqinidagi ya'ni oloy tog'lari etagi oloy tog'lari etagida joylashgan bilasizlar o'rki uh, ya'ni o'rok degan ovulda tug'iladi qurmonjon uh, dotqoni suratlari <im> bir ming sakkiz yuz o'n birinchi yilning yigirmanchi mayida tug'ilgan qurmonjon mamatbiy qizi ko'chmanchi qirg'izlardan bo'lgan mungush qabilasidan bo'lgan mungush degan qabila bo'lgan ya'ni ko'chmanchi qirg'izlardan shu o'sha nimani qizi bo'lgan bu kishi qurmonjon ixtiyor bitta savol berib ketay sallohida qurbonjon dodhoh dedik siz hozir qurmonjon dodxoh deiz endi qirg'izlar endi yani ndi qurmonjon deydida de. shuning uchun qirg'izlar nimasiga yani, qurmonjon deb nima qilsak e, biz endi yani qurbonjon dotha desak ham bo'ladi no, bu xuddi haligi sizdiq sultonni biz sodiq sulton degandek yo masalan yaqinda bir ikkitasi yozdiku mana yapon yaponiya yapon, yapon haqida gapirganimizda ham ba'zi bir talaffuzlarda xato ketib qolgan ekan biz yevropacha noml endi yani, bilmadim qurbonjon desak ham bo'ladi mayli endi qirg'izlarning o'ha albatta hurmatnmai qurmonjon dotho qurmonjon dotxa deyveraylik uh, qurmonjon mamatbiy qizi o'sha o'n sakkiz yoshigacha o'sha otasining nimasini tarbiyasini oladi e, qarang endi qirg'izlar qirg'izlarni e, juda endi maqtayapti demanglar o'sha ayollari ham qarang qandaydir jangovar nimada o'sadida e, bular o'sha otga minishni biladi o'sha boyagi bir ba'zi bir qurollardan foydalanishni bilgan bular shunga qoyil qolish kerak o'sha o'sha qurmonjon qurmonjon ham o'sha otasidan va o'sha o'zining ovulidagi o'sha qirg'izlardan ancha muncha boyagi osha hayotiy tajribalarni olgan ammo afsuski o'sha nima deydi bizda o'sha ba'zi bir an'analarimiz bor bu an'analar afsuski juda uzoq hozirgacha ham ba'zi bir ko'rinishlari bor uning otasi o'zi xohlamagan kuyovga uzatadi hayratxo'ja Hmm. Uh, nima deydi bizda borku shunaqangi odatlar afsuski uh, endi faqat bizda emas u vaqtlarda uman ko'pchilikda umuman o'sha uh, odatlar juda uh, yam yomon ya'ni o'sha qiz boladan so'ramasdan yoki uning ko'ngliga qaramasdan buni kuyovga berishadi uh, albatta o'z xohishiga uh, o'z uh, xohishiga ko'ra uh, bo'lmagan bu kuyov yoqmaydi chunki buni yoshi ancha yoshi katta eda hmm. deyarli ikki barobar yoshi katta odamga uzatgan bo'ladi qurmonjon uh, uh, xullas o'sha to'ydan keyin o'sha nikoh kechasida kechasi e, bu otda qochib ketadi <coughs> otga minadida qochib ketadi yani endi ba'zi bir ma'lumotlarga ko'ra o'sha kuyov bir zaif bo'lganmi nima bo'lgan bu endi bilmaymiz bizga qorong'u mana bir filmida ham ko'rdim o'sha kuyovni bir bir boshqa og'aynisi buni oldiga kiradida keyin bu urib qochib chiqib ketadi shunaqa hodisalar endi biz aniq bir tarixiy ma'lumot bo'lmasa kerak bu lekin fakt u qurmonjon o'sha nima bilan eri bilan o'sha yashamaydi o'sha kecha qochib ketadi uyidan ya'ni o'sha turmushga uzatilgan uydan qochib ketadi va o'zining ovuliga qaytib keladi o'sha otda qaytib keladi juda e, ko'p gap so'zlar bo'ladi bilasiz elni orasida har xil o'sha nimalar tarqaydi kuyov tomonidan boyagi vakillar kelib juda janjal bo'ladi hatto e, qir pichoq bo'lib ketishiga ham sal qoladi bular ammo qurmonjon turib oladi baribir xarakter nima deydi fe'l xuddi bir jangovar fe'li bo'lgan ekanda bu ayolni yo'q deydi men o'sha işte, ketmayman tamom va qurmonjon qoladi <laughs> otasinikida e, salkam uch yil yashaydi otasini uyida i̇şte, o'sha turmushdan qaytib kelgandan keyin qarang ke, e, bir ming sakkiz yuz sha o'ttiz ikkinchi işte, yilda qurmonjon e, demak yigirma bir yoshda ya'ni uch yildan keyin boya o'n sakkiz yoshda turmushga chiqqan bo'lsa oradan uch yil o'tib o'sha oloyning boy nimasi e, deyarli hukmdori desa ham bo'ladi boy feodali olimbek e, dodho hasanbey o'g'li ya'ni o'sha oloyni hukmdorida ya'ni qirg'iz boyagi ovullarining e, manai deydiku eng katta bir dodhohi olimjon e, dodho qurmonjonni nikoh shartnomasini bekor qilib uni qutqarib o'ziga nikohlab oladi albatta uh, mana olimbek dotxoga qo'yilgan o'shda uh, qo'yilgan menimcha uh, olimbek dotxoga qo'yilgan o'sha şey haykal olimbek dotxo haqiqatdan ham nima deydi uh, kelishgan bir aqlli tadbirli endi nima deydi zadagonda bu odam zadagon albatta qurmonjon ham uni yoqtiradida uh, ular turmush qurishadi olimjon dotxo uni o'zini nikohiga oladi bu nikoh juda ham baxtli bo'ladi o'sha eh, qurmonjon dodho bilan olimbek dod qurmonjon e, hali dodho emas olimbek dodho bilan salkam o'ttiz yil yashaydi bular e, bula, turmush qurishadi o'ttiz yil juda judayam baxtli turmush bo'ladi haqiqatdan e, ham haqiqatdan ikkalasi ham bir biriga mos edi hamma tomonlama aql farosat bilim taraflardan ham e, olimbek <coughs> dodho g'ayratxo'ja o'sha nima deydi qo'qon xonligini bir katta bir zadagonlaridan bittasi edi albatta butun bir elni boshqaradida bu <sif> butun bir qirg'iz elini boshqaradi o'sha oloy tog'laridagi etaklardagi juda ko'p qabilalar albatta buni hukmi ostida va bu o'zidan o'zi albatta qo'qon xonligining yirik bir feodallaridan bittasi yirik bir amaldor yirik bir amaldor albatta e, bunga bemalol o'sha ba'zi bir katta katta nimalarni viloyat hokimliklarini ham topshiradi qo'qon xonligi olimbek hmm. dodho qurmonjonni qo'qonga olib kelib saroyda nodirabegim bilan tanishtiradi nodirabegim uvaysiylar bilan tanishib qarang o'shalarni muhitida bir qancha nimalar kunlar demak bu nechinchi yillar bo'lyapti bir ming sakkizyuz o'ttiz ikki o'ttiz ikki o'ttiz uchinchi yillar mana o'sha olimbek dodho albatta qo'qon saroyida katta nimasi borda obro' obro' e'tiborga ega bir katta bir viloyatni katta bir hududni hukmdorida u Uh, albatta bu o'sha uh, rafiqasi bo'lganligi uchun albatta bu olib uh, kelib saroyga tanishtiriladi va boyagi malikalar bilan bu malikalarning nimasida bo'ladida aurasida hmm. ya'ni, da, Nodra, begim, oşa, yani siyasi, de, manası, <coughs> ular bilan tanishadi nodira begim uvaysilar osha qurmonjon dothoning nimasiga juda katta ta'sir ko'rsatgan ya'ni uning siyosiy ma'naviy o'sishida albatta mana shu malikalarning roli katta edi ular uzoq yashaydilar boya aytib o'tdim juda baxtli yashaydilar qurmonjon olimbek dodxoga beshta o'g'il va ikkita qiz qiz ko'rganbesta hmm. ya'ni ularning nikohidan shuncha shunchaniohdan beshta o'g'il va ikkita qiz farzand ko'rgan e, qurmonjon shu darajada e, nima deydi bir oqila shu darajada bir ayol ediki bir ilmli bilimli ayol ediki bu hatto olimbek dotqo ko'p juda ko'pincha mashvarat qilib o'sha ayoli bilan maslahatlashadi demak bu ayol oddiy ayol bo'lmaganda o'sha boshidan o'sha olimbek dodho bu ayol bilan ko'p narsani maslahat tatto siyosiy masalalarda ham o'sha farosati aqli yetganki u bilan siyosiy masalalarda ham maslahatlashadi <laughs> bu bunaqangi fenomen o'sha davrlarda judayam kamdan kam uchraydigan nima <coughs> olimbek dodho o'sha qo'qon xonligining o'sha boy yirik beklaridan bo'lganligi tufayli qo'qon xoni va uning atrofidagi beklar bilan albatta turli xil fitnalarga turli xil o'sha siyosiy nimalarda o'yinlarga qatnashishga majbur edi hmm. baribir u xohlamagan taqdirda ham uni boyagi fitnalarga qo'shishi aniq edi ular natijada boyagi fitnalar natijasida bir ming sakkiz yuz oltmish ikkinchi yili endi bu yerda albatta xudoyorxonning roli katta bo'lsa kerak o'sha qandaydir ular kelishmay mana filmida ham ko'rdim qandaydir kelishmay qoladi ikkalasi ya'ni xudoyorxon aytgan nimalar bo'lmaydi shuning uchun buni nima deydi o'limga buyuradida xufyona tarzda natijada olimbek dodho bir ming sakkiz yuz oltmish ikkinchi yilda tuzoqqa tushirilib o'sha yerda qatl etiladi qatl etiladi bu albatta nima fitna natijasi edi bu endi bir albatta bu siyosiy bir nima mo'ljallanmagan bu yerda yoki bironta xalqqa qarshi bir nima yani, bu masalan xudoyorxonlar ham o'zi asli onasi qirg'iz bo'lganku uni hamma biladi e, o'sha şey, nima ham boshqalar ham shuning e, uchun e, bu yerda qandaydir şey, milliy motiv yotmaydi bu yerda o'sha qandaydir fitnalar yotadi balki o'sha qirg'iz şey, amaldorlar ama, o'rtasida uni joyi kerakdir yoki yani, boshqa narsasi kerakdir va boyagi qurmonjon dodhoning o'sha rafiqa ya'ni turmush o'rtog'i olimjon dodho fitna natijasida qatl etiladi shundan so'ng oloy qirg'izlarining hukmdorligi qarang qurmonjon dodhoning qo'liga o'tadi bu haqiqatdan fenomenal o'sha davrdagi bir nima jarayon edi o'ylab ko'ring o'rta osiyoda ayol kishi oxirgi marta adashmasam o'sha nima davrda bo'lgan menimcha tomaris ya'ni kim bo'lgan u ayollardan menimcha boshqa bo'lmagan bunaqa endi albatta ayollar <coughs> davlat hayotida jiddiy ishtirok ha, etishgan amir temurning ayollari masalan shaxsan hukmdor ha. ha. bo'lmagan hali hech kim hali shaxsan bir katta viloyatga hokimlikni ham ayol kishiga hali endi to'g'ri amir temur hazratlari ham masalan bibi xonimga ko'p narsa vakolatlarni topshirgan lekin yakka hukmdor sifatida rasman vakolat hali hech ayolga berilmagan ayniqsa sharq musulmon nimasida birinchi qarang qurmonjon dotha ana shunday ayol edi bu bunga hatto nima deydi o'sha oloy qirg'izlarining hukmdorligini ya'ni dodholik nimasini bunga topshirishadi o'ylab hmm. ko'ring <laughs> boyagi eridan qolgan nimani vakolat aynan qurmonjon dodhaga hmm. topshiriladi bo'lmasa nima o'g'illari bor <laughs> albatta yoki boyagi erini amaki urug'lari bor lekin aynan qurmonjon dodhaga topshirilyapti shundan bilsa bo'ladiki bu ayol demak juda katta ta'sirga ega xalqni juda katta hurmatiga e'tiboriga sazovor bo'lgan bu ayol shuning uchun ham bu ayolga topshiryapti demak o'sha yerdagi qirg'izlar aynan qurmonjon dodhoga bo'ysunganlar boshqa erkakka emas shundan hmm. ham bilsa bo'ladi bu ayolni qanchalik nimaga ega ekanligini ellik bir yoshda edi qurmonjon o'sha dodholik nimasini olgan paytda e, el ulus uni juda hurmat qiladi oloy qirg'izlarining o'n minglik jasur qo'shini unga sodiq edi o'n minglik armiyasi bo'lgan bu kichkina hmm. emas <laughs> bu, bu, bu bemalol bellasha oladi bironta xonlik bilan ham kerak bo'lsa endi qo'qon xonlari o'sha oloy qirg'izlarini bo'ysundirish ya'ni ularni soliqqa tortish uchun ham bir necha bor harakat qilganlar albatta ular e, bu ayolni u yerda turishi ular nima xonlikka yoqqan deb o'ylaysizmi albatta yoqmagan ular e, ham o'zini odamini qo'ygisi kelgan va turli xil fitnalar qilishadi mana qo'qon xonligi o'sha davrdagi xaritasi ammo qurmonjon dotho boyagi ular xonlar shuni ko'rdiki qurmonjon dothosiz u yerda hech qanaqa fitna ham amalga oshmayapti uni joyini ham bironta erkak u yerda olishga e, ko'pchilik qarshi demak butun qirg'izlar bu ayolni nima deydi o'zini hukmdori sifatida biladilar ya'ni dodqoz sifatida biladilar va natijada xudoyorxon tushundiki e, bu ayolga e, majbur bu ayolni işte, o'sha tan olishga majbur bo'ldi demak qo'qon xonlari majbur bo'ldiki qurmonjon dodxoni e, dodxoz sifatida tan olishga va e, hatto bu kishiga andijon shahar hokimligi ham topshirilgan <laughs> andijonda bir muddat hokimlik ham qr qilgan qurmonjon dotqo e, <clears throat> oloy qirg'izlarining yangi hukmdori sifatida tan oladilar va unga dotho unvonini berish majburiyatini oladilar e, o'rta osiyoda va musulmon sharqida ilk bor ayol kishini qarang e, xon huzurida bu ayolni rasmiy tarzda audensiya beradi xon ya'ni <laughs> kutib oladi tashrif o'ylab ko'ring ya'ni <laughs> rahbar sifatida rahbar sifatida bunga alohida audensiya beriladi xuddi qirollar e, audensiya beradiku masalan imperatorlar qurmonjon e, dothaga xudoyorxon ana shunday rasmiy ziyofat beradi katta va uni o'sha xon saroyiga taklif qiladi e, hatto qurmonjon e, dotxoni e, buxoro amiri muzaffar ham tan oladi hmm. e, endi bu yerda bilmadim balki siyosiy o'yinlar bo'lgan bo'lishi mumkin balki o'sha qo'qonga qarshi boyagi buxoro amirligi albatta o'zini bir qandaydir vakili yoki o'zini nimasi sifatida ittifoqchisi sifatida bu ayolni qaragan bo'lishi mumkin baribir qirg'izlar katta kuchga ega bo'lganda ular bilan hisoblashmasdan iloji yo'q edi buxoro amiri muzaffar ham tan olibdiki demak tushunavering bu yerda uning nimasi qanday katta bo'lganligini e'tibor qanday katta bo'lgan qurmonjon dotho o'z hukmdorligini nima deydi qarorgohini o'sh viloyatidagi oloy etaklaridagi gulcha ovuliga ko'chiradi ya'ni poytaxt qiladi qiling gulcha <gülçe>, gulcha degan ovulni bu o'ziga rasman rezidensiya qiladi ovul bu bugungi gulchami yo' yo'q gulcha degan joy bor endi u kichkina o'sha ovul hozir <laughs> endi posyolka bo'lishi kerak o'sh viloyatida ya'ni oloy etaklarida xaritasi bo'lsa yaxshi bo'lardi shu nimani menimcha tashlagandimu adashmasam ha hozir ko'raman <laughs> va e, qurmonjon dodqo tadbir bilan boyagi o'zining o'sha o'ziga berilgan katta bir viloyatni avtonomiya desa ham bo'ladida ana shu avtonomiyani bu juda judayam tadbir va oqilona boshqara boshlaydi bu ayol haqida o'sha yevropa gazetalarida umuman rossiya federatsiya o'sha rossiya imperiyasi nimasida bu bu ayol haqida qachon eshitdilar rus olimi va geografi fedchenko yo buni oxirida qo'yasizlar fedchenko degan bilasiza muzlik haqida gaplashgandik mm -hmm. g'ayratxo'ja tojikistonda mm -hmm. ana shu fedchenko e, turkiston turkiston bo'ylab katta ekspeditsiya uyushtiradida olim sifatida de. albatta endi bular xufiya bo'lgan hammasi rossiya imperiyasini im shpion o'sha josuslari lekin tan olish kerak baribir olim bu odamlar o'sha yirik olimlar fedchenko aynan qurmonjon dotho yashaydigan ovulga ham kirib o'tgan va bu o'z esdaliklarida qurmonjon dotxoni hayotini o'sha bir nimalarini tasvirlab beradi uni o'sha nima deydi udumlarini qirg'izlarni boyagi qurmonjon dotxoni faoliyatini bir qancha ocherklarda bu e, fedchenko mana shu o'zining boyagi kitobida qurmonjon dotxoni o'sha yozib ketadi ya'ni qirg'izlar orasida juda katta obro'ga ekanligini hayrat bilan yozadi qarang bo'ysunmas va jangovar qirg'izlarni bo'ysundirish va ulardan soliq yig'ish uchun bu qanchalik bir nimaga ega bo'lishi hmm. kerakki bu ayol deyapti fedchenko bu tasavvur qiling erkaklarga bo'ysunmaydiku odamlar bu shu minglab o'sha nimalarni o'z nimasiga e'tibori bilan bo'ysundirishni o'zi fedchenkani hayratga soladi va bu ana shu rossiya imperiyasiga gə yuborgan raportlarida ham mana shu qurmonjon dodxoni alohida boya punktlari bilan ko'rsatib ketadi nechinchi yil bo'lyapti bu o'sha bir ming sakkiz yuz oltmish uch hali ruslar kelmagan hali, hali kırp... toshkentga kirib kelmagan qarang <coughs> qurmonjon dadho kabi o'sha nima deydi xullas rossiya imperiyasiga ham qo'qon xonligiga ham albatta bunaqa odamlar keyinchalik kerak bo'lishini ular his qilgan u bekordan <coughs> bekor yozmayapti bu bu ayolni verbovka qilish kerak degan ma'noda ya'ni o'zimiz tarafga og'dirishimiz kerak chunki <laughs> butun bir elni shuncha boshqarib turibdimi u bilan urushib uni bostirib borish nima keragi bor o'shani shartta o'shani qo'lga olasan bo'ldi <laughs> butun el seni qo'lingga <laughs> o'tadi <laughs> albatta <laughs> <laughs> e, siyosiy jarayonlar endi rossiya imperiyasini o'sha qo'qon xonligiga e, umuman turkistonga bostirib kirishidan boshlandi albatta qurmonjon dotha ham nima deydi qo'ldan kelgancha bu siyosiy faoliyatni olib boradi ammo hali rossiya imperiyasi bilan u to'qnashmagan edi bir ming sakkiz yuz yetmish beshinchi yilda rossiya hukumati qarang qo'qon xonligini tugatishga kirishadi tugatishga kirishadi endi qurmonjon dotha e, ya'ni o'sha e, oloy boyagi e, oloy tog' etaklaridagi qirg'izlar baribir qo'qon xonligining hududida bo'lgani uchun ular hali to'g'ridan to'g'ri rossiya imperiyasi bilan to'qnash kelmagan edi bularning to'qnash kelishi aynan bir ming bir sakkiz yuz yetmish beshinchi yildan boshlandi mana o'sha mana gulcha yaxshi gulchaxsaxhi beribsiz buni ha buni muxlislarimizga tushuntirib ketaylik bu yorda biroz uh, ko'rinmayapti <laughs> a mana endi ko'rinyapti <coughs> muxlislarimizga ham <coughs> <laughs> hurmatli muxlislar mana demak ko'rib turgan bo'lsangiz <coughs> oloy podshohligi deyilgan endi albatta bu podshohlik emas bu o'sha şey, oloy to'g'ri qurmonjon doo malikasi deyilgani bilan mana shu oloy uh, nima deymiz vodiysidagi qo'qon xonligi tarkibidagi bir katta viloyat katta viloyat va haqiqatdan -ha mana bugungi qirg'izistonni <coughs> janubida o'sha farg'ona vodiysining ham janubida joylashgan hudud mana ko'rishib ko'rishingiz mumkin tojikistonning shimolidan bir qism qirg'izistonning janubi mana shu hudud oloy deb ataladi shunday buni demak oltay bilan oltoy bilan adashtirmaymiz oloy boshqa oltoy boshqa bu markaziy osiyodagi oloy vodiysi oloy vodiysida mana g'ulcha gulcha ko'rib turibsiz mana shu o'sha hududning poytaxti ya'ni ma'muriy markazi sifatida bilingan oloyxonlik endi xonlik deyilmaydi de bu yo'q yo'q xonlik emas albatta xonlk bir ming sakkiz yuz yetmish beshinchi yilda rossiya hukumati qo'qon xonligini tugatishga kirishdi albatta bunda turli xil bahona va sabablar ko'rsatilishi kerak edi endi o'zidan o'zi bu tugatolmaydiku albatta siyosiy bahona kerakku har qanday urushda albatta bahona kerak jumladan ingliz razvedkasini qo'qon hududlarida ko'payib qolganligi va qo'qonliklarni rossiya imperiyasiga qarshi yangi kurashni boshlash boshlagani e, sabab qilib ko'rsatiladi ya'ni qo'qonliklar hmm. demak biz bilan urushga tayyorlanyapti ingliz jouslari u yerda o'ralashib qoldi degan bahona ko'rsatiladi qarang e, aynan shu yilning yigirma oltinchi avgustida turkiston general gubernatori fon kaufman ya'ni turkistonni birinchi general gubernatori qo'qonga e, qarab qo'shin tortadi e, unga tinchlik sulhi so'rab e, nasriddinxon ya'ni bu xudoyorxonning o'g'li nasriddin xon tinchlik so'rab chiqadi e, ruslarni oldiga o'ttizinchi avgust kuni esa af so'rab marg'ilon hokimi murodbek ham o'sha e, nima deydi xat yo'llaydi va isyonchilar rus qo'shinlariga qarshi harakatlarga e, boshchilik qilayotgan abdurahmon aftobachi e, edi o'sha paytda man e, bu endi alohida bir mavzu bo'lishi kerak abdurahmon aftobachi o'z ittifoqchilarini tomonidan e, afsuski sotiladi juda <laughs> ko'p ittifoqchilari e, rus qo'shinlari tarafiga o'tib ketadi ya'ni nima deydi ularga rus qo'shinlari kelayotganda o'zlarini loyalligini ko'rsatyapti va abdurahmon juda judayam e, kamchilik odami bilan qolib ketadida e, natijada e, abdurahmon aftobachi taqib qilinadi ya'ni chekinadi e, abdurahmon aftoba chekinadi natijada taqib qilish o'sha mashhur general skobelevning korpusiga ge, e, topshiriladi <laughs> aytuvdiki o'sha ko'ktepani olinishi umuman o'sha skobelev haqiqatdan qo'qon xonligini kushandasi desa bo'ladi ya'ni qo'qon xonligini tugatilishida o'sha general skobelev juda yam katta rol o'ynagan e, general skobelevning korpusi o'sha olti yuzta kazagi va minglab piyoda askarlari bilan qarang qo'shin tortadi e, eng qizig'i skobelevning qo'shinlari orasida artilleriyaning e, tez yurar artilleristik aravalar ham bo'lgan bu hmm. o'sha paytda juda muhim bo'lgan hali bizda unaqangi texnologik nimalar bo'lmagan shu paytda juda judayam orqada bo'lgan bizni qo'shinlar tez yurar artilleristik aravalari bilan qo'shin tortadi va sakkizinchi to'qqizinchi sentyabr kunlari bir ming sakkiz yuz yetmish beshinchi yil o'n soat ichida hayrat hayratxo' hali bir sutka ham emas o'n soat ichida yetmish ikki kilometr yo'l bosib skobelev qo'shinlari mingtepa degan qishloq yaqinida abdurahmon aftobachini qo'shinlariga yetib oladi tez shiddat bilan yuradida aytuvdimku haligi napoleyon janglarida aytganda tezlik juda katta narsani amalga haligi qiladi urushlarda qancha tez harakat qilsang urushni katta bir muvaffaqiyati mana shu bo'ladi va abdurahmon aftobachining arergardi tormor qilinadi o'ninchi sentyabr kuni skoblev qo'shinlari o'sh shahrini ham egallaydilar bu albatta qirg'izlarga mana shu oloy nimalarga to'g'ridan to'g'ri markazi o'sh o'sh ediku o'sha paytda va o'shga qarab bular egallaydi va yetib keladilar qo'qon qo'shinlari o'sha jangda parokanda bo'lib ketadi va bitta bitta yakson qilina boshlanadi abdurahmon aftobachi bo'lsa to'rt yuztagina sodiq yigitlari bilan andijon va o'zgand orasida sarson bo'lib qoladi qurmonjon <timome> dotha albatta buni qo'llab quvvatlagan mana shu qarshilikni o'sha abdurahmon aftobach ham e, ammo bu juda judayam zaif nima edi qarshilik edi afsuski va kaufman nima deydi egal boyagi qo'qon xonligini egallashni buyuradida yigirma uchinchi sentyabr kuni kaufman nasriddinxon bilan qarang yigirma uchinchi sentyabr bir ming sakkiz yuz yetmish beshinchi yili mana o'sha fon kafman baron fonkaf nasriddinxon bilan xuddi buxoro amiri va xiva xonligi bilan tuzilgan shartnomalar bor ediku hmm. boyagi shartnomalar rossiya imperiyasini vassali sifatida nasriddinxon bilan xuddi o'shanday vassal ya'ni qo'qon ham vassallikka olindi degan protektoratlikni bo'yniga oladida boyagi shartnomaga imzolaydi nasriddinxon qo'qon xonligi rossiya imperiyasidan tashqari birorta davlat bilan diplomatik aloqa qila olmaslik shartini qabul qiladi ya'ni faqat rus rossiya imperiyasi bilangina aloqa qilasan qolgan davlatlar bilan bu qo'ldan ketdi deganida mustaqillik ketdi eida toshkent general gubernatorligi albatta sirdaryoning o'ng irmog'i sirdaryoning o'ng irmog'i namangan taraf borku to'liq rossiya imperiyasi territoriyasiga o'tadi ya'ni hali qo'qon xonligi tugatilmadida hali vassal qilib boyagi protektorat qilindida e, shunda ham uning bir qismini tortib olyapti ruslar mm -hmm. ya'ni namangan shahri namangan viloyati hozirgi namangan to'liq turkiston general gubernatorligiga ge, gen, o'tadi qolgan o'sha nima andijon vodiy haligi marg'ilonlar hali qo'qonlar e, qo'qon kokoan xonligini qo'lida edi e, shuningdek o'sh ham yo mana bu oloy nimalari ham e, <coughs> shuningdek e, aytib o'tdim namangan bo'limi ya'ni namangan bo'limi tuziladi e, uyezdi bu yerga general o'sha mixail skobelev bosh qilib tayinlanadi qo'qonning e, sharmandali mag'lubiyatiga qarshi albatta aholi al judayam norozi edi e, abdurahmon aftobadchi e, xudoyorxonning o'g'li nasriddinning saroyiga hujum qiladi qarang norozi odamlar norozi bo'ladida endi shuncha yerlarimiz ketdi ya'ni rossiyaga protektoratlikni bo'yniga oldi deb abdurahmon aftobachi qo'zg'olonni davom ettiradi va nima deydi nasriddinxonning saroyiga hujum qiladi nasriddinxon ham xuddi otasi xudoyorxon kabi ruslardan yordam so'rab o'sha o'sha yili ya'ni bir ming sakkiz yuz yetmish besh beshinchi yil o'ninchi oktyabr kuni xo'jandga qochib ketadi xo'jand albatta turkiston general gubernatori ya'ni ruslarning qo'lida edi Iı, bu aynan bahona bo'ldi qo'qon qo'qonliklar qarang namanganga ham hujum qiladilar ya'ni boyagi isyonchilar namanganga hujum qila endi isyonchi demaylik ya'ni o'sha qarshilik yani, e, albatta nasriddin xonga qarshi isyon edi lekin rossiya imperiyasiga qarshi bu to'g'ridan to'g'ri doğru qarshilik harakati edi va ular namanganni o'sha o'rab oladilar natijada namangan shahri boyagi garnizon ya'ni skobelev boshchiligidagi garnizon qamal holatiga hatto qamal holatiga ham uchraydi mana xaritasi ham berilibdi samarqand e, o'sha yili bir ming e, demak e, bir ming sakkiz yuz yetmish beshinchi yildagi boyagi o'sha e, nimalar juda yam qarshiliklar e, turkiston general gubernatorini tashvishga solib qo'ydi aynan mana shu yili yanvar oyida mana rossiya armiyasining qo'shinlari e, ko'rsatilibdi bir ming sakkiz yuz yetmish oltinchi yilning yanvarida ya'ni boyagi voqealardan bir necha oy o'tib qarang f shaxsan sankt peterburgga boradida e, imperator podshoh aleksandr ikki bilan uchrashadi va aleksandrga uchrashib qo'qon xonligini tugatish haqida ruxsat so'raydi aleksandr ikkidan hali aleksandr ikki tirik hmm. u hali besh olti yil bor hali uni uh, terroristik aktda o'lishiga aleksandr ikki qo'qon xonligini tugatish haqida o'sha nima deydi ruxsat beradi kafman shaxsan borib podshohdan ruxsat so'rayapti va podshoh biroz o'ylangach ha mayli ol deb qo'shib oldi uni ham qolgan ikkitasini qo'shib oladi uchinchisi ham zarar qilmaydi va natijada e, toshkentga qarang kaufman hatto toshkentga keib ham o'tirmaydi shoshganini qarangda bularni <laughs> to'g'ridan to'g'ri doğru telegraf orqali skobelevga zudlik bilan qo'qonga hujum qilishga buyruq beradi telegraf bilan natijada yigirma to'rtinchi yanvar kuni e, nimalar hujum boshlaydi oha e, skobelev va abdurahmon oftobachini barcha qo'shinlari bilan tor mor qiladi va ikkinchi fevral kuni skobelev qo'qonni oladi albatta rus qo'shinlari hujumni davom ettiradi va oloy etaklaridagi qirg'izlarni ham bo'ysundirishga harakat boshlanadi to'g'ridan to'g'ri endi oloy boyagi oloy qirg'izlariga bular duch keldi ammo ular kutilmaganda qurmonjon dodho boshchiligidagi mag'rur va jangovar qirg'iz xalqining qattiq qarshiligiga uchraydi buni ruslar kutmaganda kutmagan hayratxjn <laughs> bunaqangi qattiq qarshilik bo'lishini ular o'ylaganda bemalol xuddi o'sha qo'qondagiday e, tormor qilamizda bemalol bosib olamiz deb o'ylaganda lekin ular mutlaqo kutmaganda qirg'izlarning jangovar boyagi nimasiga duch keladi qurmonjon dodxoning beshta o'g'li bo'lgan boya aytib o'tdim ruslarga qarshi beayov jangga kirishadilar e, kirishga qaror qiladilar va oq podshoning qo'shiniga e qarshi qurmonjon e, dodxoning o'g'illari e, abdildabek mamitbek asanbek Batirbek va qamchibeklar beshta o'g'li bo'lganda abdullabek endi abdullabekda mamutbek asanbek Batirbek va qamchibeklar har biri nima deydi yuzlab jangchiga ega o'sha yigitlar edi juda ham shiddatli e, yigitlar edi ular salkam ikki mingga yaqin ya'ni bir yarim mingdan ortiq e, otliq jangarilari bilan e, gulchi ovulidan 25 kilometr uzoqlikdagi olinishi nihoyatda qiyin bo'lgan tog'li dara bor edi janariq degan darada hmm. bular qulay e, pozitsiyalarnih nima qiladida e, operatsiya tuzadilar qulay pozitsiyalarda tog'da endi dara tuzoqqa tushirish uchun rus qo'shinlarini yani, mana ko'ryapsizlar aql bilan jang qilish kerakda dushmanga qarshi hmm. hali hozirgilar borku haligi vohimachilar ha, voydat yo'q qilib yuboramiz portlatib unaqa bo'lmaydi sen unda dushmanga xizmat qilib berasan dushman yani, bilan urush uchun ham tadbir kerak yana bu aql bilan urushayotganlar nechinchi yil yana yani bir ming sakkiz yuz yetmish oltinchi yil e bir yuz ellik yil oldin bir yuz ellik yil oldin man hozirgilarga aytmoqchiman yo'q yani qilib yuboramiz yani, portlatib yuboramiz dabdalaqi unaqa bo'lmaydi ketmaydi dushman bilan tadbir bilan urushish kerak rivojlanish kerak dushmanga dushmanni yengish uchun ayniqsa bugun ha seni u hayvayhi baqir chaqir qarg'ishingi foydasi yo'q bekorga dushmanga o'ynab berasan xolos qurmonjon dotha esa haqiqatdan mana tadbi o'zi operatsiyani o'zi tepasida turadi boshchilik tasavvur qiling o'sha beshta o'g'li ishlab chiqyaptimi qurmanjon dadha uni tasdiqlab beradi operatsiyani jangovar <laughs> operatsiyani natijada boyagi janariqda qulay pozitsiyalarda ruslarni kutib oladilar va yigirma beshinchi aprel kuni ruslar va qirg'izlar o'rtasida yirik masshtabli jang bo'ladi katta jang ikki ming kishi u yoqda ikki uch ming kishi besh olti ming kishi jang qilyapti bir biri bilan eng qizig'i qirg'izlarda deyarli artilleristik qurollar yo'q hisobi ularda hunaqa kuchli ular qo'qon xonligi yoki buxoro amirligiga o'xshagan bir katta bir haligi armiyaga ham ega emas mana tadbir bilan jang qilsa yengsa ham bo'ladi dushmanni albatta ungaalbatta yirik qo'shinlar kerakm geografik nimadan foydalanishni bilish kerakda nima operatsiyalarni geografik hududlar nihoyatda muhim rol o'ynaydi jangovar operatsiyalarda ayniqsa urushlarda buni endi ikki ming yil oldin o'sha fermobillarda isbotlab berganku o'sha leonidlar yoki mana aytib o'tuvdikki haligi mo'g'ullar bilan jangda jalolidin manguberilar yoki qanday qanday foydalanish kerak relefdan va ana shu jangda albatta ruslarga juda qattiq qarshilik ko'rsatiladi va ruslar kat, katta talofatlar ko'radi qarang albatta bu yerda qirg'izlar endi yuz foiz to'liq g'alabaga erishmagan bo'lsada ammo rus qo'shinlarining oldinga siljishini ham to'xtatadilar va ruslar tushunib yetdiki demak bu qirg'izlar bilan urush oson kechmaydi va albatta bular bilan qandaydir e, boshqa yo'llarni izlash kerak kelishish yo'llarini izlash kerak Qurmanjon dotha o'z ovuli bilan sharqiy turkistonga Türk ya'ni qashqar ya'ni suv davlati bor edi-ku, yoqubbek boshchiligidagi yoqubbek ham hatto nimani oloy malikasini yaxshi kutib olgan ekan yoqubbek bilan o'sha bordiki nimasi bor edi o'sha yozishmalari xatlar hat, hat, yozishgan albatta bular nima deydi e, aloqalar diplomatik aloqalar bo'lganda va natijada Qurmanjon dotha butun el ulusini olib sharqiy turkistonga ko'chib o'tadi juda katta ko'chish bo'ladi o'sha minglab oilalar boya ko'ksuv vodiysiga ko'chib o'tadilar ammo bu yerda afsuski boyagi uyg'ur ko'chmanchilari umuman o'sha yerdagi boshqa bu yerda endi mana turkiylarni kelishmasligini oqibati mana shuda kelishmasang seni bo'ri yeydi deydiku bo'linganni bo'ri yeydi deb bekorga aytmaydida bular xitoy va rossiyaga qarshi emas bular bir birini go'shini yeydi har doim natijada boyagi qurmonjon dadhoning e, e, qirg'izlari o'sha yerda mahalliy aholi bilan qandaydir to'qnashuvlar bo'ladi natijada juda e, ko'p mol mulklarini talab olib ketib qoladilar mana uyg'urlar boshqa o'sha o'sha yerdagi boshqa qabilalar qurmonjon dadho o'z e, o'g'illari bilan e, afg'oniston afg'oniston hududiga hatto ko'chib o'tib ketb o'tmoqchi bo'ladi shu darajada hafsalasi pir bo'lgandiki u hatto afg'onistonga ham ko'chib o'tishga e, rozi edi va afg'oniston hududiga ko'chib ketayotgan paytda qarang e, uning barcha harakatlari besamar tugash, tugash tugaydi nima uchun chunki yigirma to'qqizinchi iyul kuni aynan mana shu bir ming o'sha e, e, bir ming sakkiz yuz yetmish oltinchi yil yigirma to'qqizinchi iyul kuni e, saribaxshi degan qabilasi bor qirg'izlarni o'shalarning sardori shabdan botir jant, e, jantayev shabdan botir haqida ham e, nima deydi alohida gapirish mumkin judayam bir E, botir odam bo'lgan qirg'izlarni bir lideri ya'ni sardori e, mana shu o'sha kishi qurmonjon e, dodxoning ulusini e, nima e, deydi o'rab oladi va ortga oloyga qaytarishga qurmonjon dodxoni ko'ndiradi ya'ni u qirg'izlarni orqaga qaytaradi aynan shabdan botir e, bu yerda endi tarixchilar shunday fikrlaydilar e, ruslar bilan kelishuvni aynan shabdan botir uyushtirgan bo'lishi kerak chunki aynan shabdan botir ularni orqaga qaytaryapti boya shabdan botirni ham surati bor edi nurbek afishada ham qo'ygansizlar shabdan jantayev ya'ni qirg'izlarning yirik manapi u ham o'sha bemalol dodhobian eni nimasi katta uni ham obro'si katta jantay qarabekovning jantay qarabekovning o'g'li uning otasi ham mashhur o'sha qirg'izlarning manapi bo'lgan bularning avlodi e, asli kelib chiqishi o'sha ataka botirning avlodi hisoblanadi qirg'izlarning mashhur o'sha qahramoni ataka botirning avlodi qo'qon xonligini xizmatida bo'lgan albatta bu kishi ham bir e, ming sakkiz yuz oltmishinchi yilda qanoodshoh e, bilan birga verniy qal'asini hujumi ya'ni uzun og'ot jangida qatnashgan mana shu kishi e, shabdan e, botir e, hatto bu ruslarga qarshi dastlab juda ko'p janglarda qatnashgan ya'ni qo'qon xonligini tarkibida bo'lganku bular hammasi o'zi ixtiyor aka buni aytib o'tish kerak markaziy osiyodagi botirlar avval kurashishgan ya'ni hech kim deylik birdn hech kim birdan taslim bo'lmagan bular albatta juda ko'p kurashgan bu deylik qozoq birodarlarimiz deymizmi o'zimiz o'zbeklar qirg'izlar turkman hech kim shunday borib ruslarga taslim bo'lmagan bular albatta kurashgan to'g'ri kimdir ko'proq kimdir kamroq kurashgan barcha o'zi salohiyatdan kelib chiqqan holda hech kim yurtni shunday topshirishga harakat qilmagan albatta kurashgan albatta kurashgan qarang qirg'izlar qozoqlar hammamiz bitta bo'lib o'sha paytda kurashganmiz haqiqatdan bosqinchilar albatta e, hatto u kishini osha hozirgi ki turkiston shahri borku qozog'istonda hokim hmm. e, ham qilib qo'ygan so, mm -hmm. qo'qon xoni o'ylab ko'ring e, ammo o'sha keyin toshkent qo'lidan ketgandan keyin boshqa hududlar qo'lidan ketgandan keyin Iı, bu kishi ruslar tomonga xizmatga o'tadi endi bilmadim majbur bo'lganmi ruslar tomonga xizmatga o'tgan va bir ming sakkiz -18 yuz oltmish sakkizinchi yilda tokmak uyezdi mm -hmm. yani, bor o'shaning boshlig'i zagryazkiy bilan birga aholini ro'yxatga ishlarda olishda ham qatnashgan ya'ni qirg'iz xalqini rossiya imperiyasiga bo'ysundirishda ham albatta bu kishini roli bor chunki aytdimku bosqinchilar baribir tadbirli ish yuritadida ular ular o'sha katta shuning uchun ham ular yetib keladida shuning uchun ham yetib keladi bo'lmasa chor hmm. rossiyasi o'zi asli qayerdaku oloy hududlari qayerda oloy vodiysi qayerda shunday oloy qirg'izlarining orasida o'sha katta obro' e'tiborga ega ya'ni e, ega edi bu kishi ham shabdon botir ham ammo e, baribir qurmonjon dotqa bundan ko'ra ancha obro'si katta bo'lgan qarang bu nechinchi yillar to'g'risida gap ketyapti e, bu bir ming sakki yuz yetmish olti saksoninchi yilar bu xurmonjon dodhoh bu vaqtda oltmish besh oltmish olti yosh ha, deyarli oltmishdan ha? oshgan yetmishdan yetmishdan yetmishga yaqinlashayotgan holatida salohiyatli general buva general buva butun bir armiyani boshqaryapti butun bir armiyani boshqaryapti butun bir <laughs> armyani yana ruslarga zarba beryapti ya'ni ruslar o'sha e, şey, ruslar deyapman endi rossiya imperiyasi deylik albatta chor rossiya chor rossiyasi deylik chor rossiyasi amaldorlari tushunyaptiki aynan mana shu şu, shular bilan kelishmasak bu jangovar qirg'iz xalqini bo'ysundirib bo'lmaydi ekan yani. hmm. ular juda jangovar xalq bular demak bularni yani, o'tmaydi ekan bular bilan hmm. kelishmasak degan fikrga keladilarda ha yoki bir umr urushishga to'g'ri keladi bir umr yani. urushishga to'g'ri keladi knyaz vitkenshteyn degan o'sha odam rus rossiya imperiyasining katta bir amaldorlaridan biri qurmonjon dodxoni rus armiyasining shtabi joylashgan marg'ilon shahriga taklif qilib olib keladi qarang marg'ilonga marg'ilonda bo'lgan rossiya o'sha bosqinchilar shtabi bekorga keyin farg'ona qurilmadida farg'ona yaqinku nimaga mana baron o'sha vitkenshteyn knyaz vitkenшeyn bu yerda uni farg'ona general gubernatori mixail skobelev juda katta ehtirom bilan kutib oladi skobelevni shaxsan o'zi kutib oladi qurmonjon dodxona va sharqona ehtirom ko'rsatadi afsonalarga ko'ra endi bu bilmadim o'sha aytilgan bo'lsa kerak juda ko'p afsonalar bor ekan bu haqida lekin albatta bu tarixiy fakt emas menimcha endi balki tarixiy ham h bo'lishi ham mumkin qurmonjon dodhaga qarab skobelev shunday degan ekan o jasur o'g'lonlarning onasi meni ham o'z o'g'lingday ko'r deyapti skobelev qurmonjon dodhaga ixtiyor aka demak muxlislarimizga yanada tushunarliroq bo'lishi uchun shu joyni alohida demak bu voqea qayerda va qachon bo'lib o'tyapti bu voqea marg'ilon shahrida bo'lyapti ya'ni qurmonjon dotxonni taklif qilishyapti переговор nima deydi ya'ni shartnoma e, tuzmoqchida rossiya imperiyasi qurmonjon dotxon marg'ilonda marg'ilon shahrida chunki marg'ilon o'sha o'sha şer, paytda farg'ona general gubernatorligining nimasi markazi keyin uiturkeyin uning yonida kobelsn sobelev shahri yonida marg'ilon bilan nima farg'ona juda yaqinku orasi natijada mixail skobilov qurmonjon dodhoga juda katta bir nima ehtirom ko'rsatadi ziyofat qilib uni yaxshi kutib olib va unga aytadiki o ulug' jasurlar onasi deydi meni ham o'zingni o'g'ling hisobla deydi toba qarang men ham sen buni nima majbur qilgan shunchalik avrash kerakku dushman avraydiku odamni har doim o'g'ling qabu qilinde qarang uni psixologiyasini o'rganidda raqib doimo psixologiyani o'rganadi raqibni psixologiyasini o'rganishimiz kerakda yugurib borib unga tashlasang halok bo'lasan uni psixologiyasini o'rganib tadbir bilan jang qilmasang halok bo'lasan skublevdagi odam qonxo'r qonxo'r qurmonjon dodhohga meni o'g'il qilib olgan o'g'il qilib o'g'illibuni o'g'il qilib olib rosa savallash kerak edixtyo ya'ni markaziy osiyoda qilgan ishlari uchun buni o'g'ilmisan demak oxirigacha javob berasan afsuski u o'g'il o'g'il haligi nima deydi nobob o'g'il bo'lib chiqardidi nima deydi haligi yetib qo'z asrasang n bo'ladi deydiku xullas bundan juda ham ta'sirlangan qarang ya'ni bu gaplardan keyin qurmonjon dadho juda ta'sirlanadida ayol kishida ayol kishida uni hatto bunday deb nima qilar ekan siz janub qirolichasi siz oloy malikasi deb unga ton yopadi bu qimmatbaho ton nimani ham olishni bilganda ko'ngilni albatta endi yevropacha ayyorlikku 'sh ingliz rus ayyorligi natijada qurmonjon dotixo e, boyagi shartnomaga endi qo'l qo'yadi e, endi nima deydi qurmonjon dotxoni ham ayblab bo'lmaydi albatta chunki butun bir qirg'iz elini nima nima qilsin u jang urushni davom ettirsa qirilib ketadi yoki butun eldan ayrilishi mumkin yoki ayol boshi bilan yana nima qilsin yana nima u jang berdi buni buni o'sha ruslarni eng qonxo'r generali iltimos qilib chaqiryapti ya'ni uni ham shu darajaga tushirib qo'yganda ana ko'ryapsiz endi yana nima qilsin unga yana ehtirom ko'rsatib sovg'a salom qilgandan keyin albatta u rossiya hokimiyatini tan olish haqidagi shartnomaga imzo chekadi rossiya imperiyasi qurmonjon dodhoga hatto polkovnik unvonini beradi rossiya imperiyasini polkovnik unvoni qaran siz polkovniksiz siz mana shu to'liq o'sha yer siz boshqarasiz deyapti a nima qilsin u yo'q demaydiku men endi sen bilan yo'q oxirigacha boraman desa endi bilmadim u endi qiyin edi texnologik jihatdan o'sha vaqtdaqirib tashlaydi bekor qirib tashlaydi shuning uchun menimcha qurmanjon dodxoni endi bir sotqinlikda yo'q yo'q ayblay olmaymiz bo'lib ham bu yokiuni insonni hech qanday ayblab bo'lmaydi to'ppa to'g'ri natijada rossiya imperiyasi oloyni rasman qo'shib olganligini nima qildi e'lon qildi va uni beshta volosga bo'ladi ya'ni kichik oloy novqat boyagi gulche o'zgen va o'sh va shulardan to'rttasini qarang qurmonjonni o'g'illariga topshirilyapti boshliq hokimligi hmm. to'rtta ulus boyagi volsni boshqarishni aynan qurmonjon dotxonning o'g'illari qamchibek mamitbek asanbek va batirbeklarga vols boshliqliklarini topshirdi nima uchun beshinchi o'g'liga topshirilmadi deganimizda beshinchi o'g'il abdildabek ruslar bilan bo'lgan boyagi jangda qattiq yarador bo'lgan va u haj qilish uchun makkaga ketayotganda o'sha boyagi jarohatlari tufayli vafot etadi hmm. abdullabek bo'ysunmaydida men mendaeni oxirigacha kurashaman deydi lekin jangda yarador bo'lib keyin ketayotgan paytda boyagi <laughs> <jasa>, og'ir <laughs> jarohatlar tufayli yo'lda vafot etadi <coughs> <coughs> rus adibi va народнigi qarang narodnik bo'lgan boyagi terrorchilardan ivan yuvachov bu odam bo'lg'usi mashhur adib daniil harmsning otasi qurmonjon dothoning biografiyasini o'rgangan va uning haqida kitob yozgan ekan o'sha paytda uning o'g'illari bunday deyapti i̇şte o'sha ivan yubachov uni ham surati boreda e, uning o'g'illari ba'zan o'z vakolatlarini haddan oshirib yuborayotganligi haqida yozadi ya'ni boyagi to'rtta o'g'il vakolatlarini oshirib yuboradi rostdan ham e, bu davrda e, nima deysiz aynan mana shu o'g'illarning natijasida ruslar e, boyagi bosqinchilar demak buni nima deydi tuzoqqa tushirish yoki buni obro'sini pasaytirish uchun boyagi provokatsiyalardan foydalanadi <laughs> provokatsiya <laughs> yomonda provokatsiya qiladida bitta davlat yo'q bo'lib ketishi <laughs> <hazır gülüyor> mumkinda hozirgiga o'xshab shuning uchun aql bilan tadbir bilan ish qilish kerak deymanda bu davrda qarang bosqinchilar ya'ni rossiya imperiyasi shabdan botirni ataylab nimasini ko'tara boshlashadi shabdan <laughs> botirni obro'sini nimasini ko'tarib bunikini pasaytirishni harakatini boshlaydilar mustamlakachilar rahbari o'sha lev Kost, lev kostenko mixail ionov konstantin kalufma ya'ni boyagi ge general gubernator kalofman bu oloy malikasini juda aqlli tadbirli va o'z xalqini cheksiz muhabbatiga sazovor ekanligini ta'kidlab yozadilar albatta biladilar bular juda ko'p amaldorlar hatto maslahat so'rab qurmonjon dodhoni yoniga kelar kelar kelarkan <müstemlakeçilere> o'ylab ko'ring eng ko'p amaldorlar xuddi buxorodan tortib nimagacha qurmonjon dodhodan kelib maslahat so'rab ketar ekan <laughs> amaldor erkaklar kelib ayol kishidan qanday boshqarish kerak nima qilish kerak deb maslahatlar so'rab <laughs> ketar ekan qurmonjon dadho uzoq yillar davomida o'sha o'sh uyezdi boshlig'i mayor mixail ionov bilan do'stona aloqalarda bo'lib kelgan va ya, salamlar, va u bilan sovg'a salomlar xatlar va hatto fotografiyalar almashtirib turgan <laughs> ya'ni o'sh oş uyezdini o'sha nimasi mixail ionov e, ya'ni rossiya imperiyasi hukumatining boshlig'i o'shdagi shu bilan qurbonjon dotiho baribir iliq aloqalarda bo'lgan chunki iloji yo'q endi o'sha amal boyagi masalalarda administratsiya bilan kelishish kerak bo'lgan bir ming sakkiz yuz sakson birinchi yilda turkiston general gubernatori fon kafman rossiya imperiyasining harbiy ministri dmitriy milyutinga qurmonjon dotho haqida xat yozadi <laughs> <laughs> qarang ministr butun bir rossiya imperiyasini ministri dmitriy milyutinga qurbonjon dodhoga haqida xat yozib e, dmitriy milyutindan qurmonjon dodhoga besh yuz rubllik nafaqa berilishini so'rab xat yo'llaydi ya'ni e, bunga shuncha narsa berildi lekin e, nima deyapti kalfman bu kishini yanada ko'proq o'zimizga og'dirishimiz kerak qarang yanada ko'proq o'zimizga og'dirishimiz kerak va bu kishiga kattaroq bir e, nima berishimiz kerak pensiya chunki <laughs> e, sababni so'ralganda e, kaufman nima deyapti qurmonjon dodho o'zini eli bilan o'sha boyagi qashqarga borganda juda ko'p mol mulkini yo'qotgan o'shani o'rnini biz qoplab berishimiz uchun bunga besh yuz rubl berish besh yuz rubl juda katta pul bo'lgan rossiya ha, şey imperiyasida yani. haligi yo'lchida aytadiku qutliqon o'n so'm bergan o'n so'm ikki yil ishlatib o'n so'm berdingiz deydiku <laughs> o'ylab ko'ring bir so'm ikki so'mga bemalol tirikchilik qilganda odamlar bir oylab bunga besh yuz so'm o'sha paytda miutindn so'ralyapti e, milyutin albatta bu masalani ko'rib chiqish uchun o'sha rossiya imperiyasi moliya vaz vazirligiga xat e, ya'ni nima deydi beradi ya'ni taklif e, ammo moliya vazirligi e, turli xil vaj karsonlar bilan besh yuz so'mni uch yuz so'mga tushiradi uch <laughs> yuz so'm ham katta pul va uch yuz so'm ajratishga qaror qabul qilinadi qurmonjon dadho polkovnik mixail ionovni E, pomirga qilgan yurishlarida rus ekspeditsiyasi ekspeditsion qo'shinlariga har tomonlama e, yordam berishni vakolatini oladi va hatto qo'llab quvvatlaydi ya'ni oziq ovqat bilan e, rossiya ekspeditsiyasini ta'minlagan ekan qurmonjon dodqo albatta e, bu endi o'sha kelishuvga ko'ra edi qurmonjon e, dodqoning kenja o'g'li qamchibekning e, qarang uyida rossiya endi boyagi yangi hukumat almashdi endi oldingilari yaxshi edi qurmonjon dotha bilan masalan shu ionovlar kaufmanlar skobelevlar bu ayol bilan juda yaxshi aloqadae lekin keyingi kelgan boyagi rossiya nimalari borku rus hmm. amaldorlari ba'zi birlari bor edi umuman qurmonjon dotha bilan masalan ayniqsa pavel shveynikovskiy degan qurmonjon dothani juda yomon ko'radi bu bilmayman nafrat bor edi bu mensimasdi mahalliy xalqni bu ayolni qanchalik pastga urishn xohlardi u bu ayoldan qanday bo'lmasin tortib olish kerak vakolatlarni u odam aytardiki bu qayerdagi bir, bir tuzemka ya'ni bir qayerdagi bir haligi e, mahalliy bir e, ikkinchi sortli odam qanday qilib uncha obro'ga ega bo'lishi mumkin bu yerda faqat biz rossiya fuqarolarigina bu yerda nima bo'lishi mumkin ular ikkinchi darajali buni obro'sini tushurish kerak degan maqsad va reja qo'yadi albatta reja qo'yildi nechinchi yillar demak bu o, işte, bir ming sakkiz yuz to'qsoninchi yillar tasavvur <laughs> qiling oradan endi bu qarib qoldida yoshi ulu' saksonga Saksong Saksong kiryapti Saksong yani. Saksong Saksong qurmanjon dadxonning kenja o'g'li juda yam yaxshi ko'rardida o'sha i̇şte kenja o'g'li qamchibekni qamchibekning qarang qamchibek orqali onaga ta'sir qilishni yo'lini o'ylab topishyapti şey rejalashtiryapti qanday qilib qamchibekni tuzoqqa tushirish qamchibekning uyiga rus bojxonachilari keladilar g'ayratxo'ja тамоjnный hmm. nimalar borku Iı, rus boshxochia ular go'yoki qamchibekni afg'onistondan katta partiya kontrabanda mahsulotlarini olganligi haqida axborot olganligi haqida bahona qiladilar endi bilmadim qamchibek ham rostdan ham balki o'sha ishlar bilan shug'ullangandir balki boshqa savdo sotig'i bo'lgandir va mana shu bahonada keladilarda ular ya'ni provokatsion ya'ni sen kontrabanda bilan shug'ullanyapsan biz seni uyingni tintuv qilishimiz kerak eng qizig'i nima uchun ular qamchibek yo'q payti uyga keladilar tasavvur qiling qamchibek boshqa yoqqa ketgan o'sha paytda xuddi poylab turib kelgandayda boyagi taoj nimalar bojxonachilar bojxonachilar qamchibekning xotini xotinini haqorat qiladilarda uni sochini kesib oladilar sochiga kalit bog'langan bo'ladida qamchibekni ayoli chiroyli ayoli bo'ladi o'sha kalitni ber ochamiz sandiqlarni degan paytda endi u ayol balki bermoqchi ham bo'lgandir yechib shunday oladida kesib oladi shartda va ayolni xo'rlaydi endi bilmadim so'kkanmi bu, bu, bu yomon u u musulmon ayol uchun endi xo'rlanishda u qanday yomon u evet. endi oddiy bir odamni ayoli emasku butun bir bek uез o'zi oddiy ayolga ham bunday qilish unday mumkin emas lekin bular ataylab qarang xuddi provokatsiya qilayotganday uni haqorat qilib boyagi sochini kesib oladilar albatta bu yerda bunga chiday olmagan qarang qamchibekning u yerda nimalari borda askarlar bor yigitlari bor nuker deydiku ular o'zini işte, o'sha eng navkarlar navkarlar <coughs> ana shu navkarlardan biri e, akbalban degan odam boyada chiday olmaydida uchchala e, bojxonachini o'ldiradi endi yani, albatta yigitlari bir o'zi emas kamon bilan bittasini otib qadab qo'yadi qolganlarini işte, o'sha chavaqlab tashlaydi ikkitasini va uchchalasini o'ldiradi e, jangovar turkiy xalqlarning ha, ayollariga tegib bo'lai albatta u teginib bo'lmaydi u demak bu provokatsiya ataylab qilingan ataylab qilingan Atayla natijada uh, o'sha so, uh, o'ldirilib qo'yilgandan uh, uh, keyin qarang alimbek dodhoning uh, nima deydi uh, aka ukalari borku boyagi hmm. aka ukalari ya'ni uh, ak, amakisimi ya, ukasining o'g'li qora soqol amakivachchada endi amakivachchasi soqol qamchibekka tuhmat qilib uni qarang ruslar taftish qiladida ya'ni boyagi bosqinchi nimalar prokuratura keladi bu yerga o'sha imperiyani nimalar taftishchilari va e, ular taftish qilgan paytda e, aynan qarang nozik joyini topgan ekanda amakisi baribir baribir ohu bir birimizga biz hasad qilamizku shu bizda yomon narsa bor demak buni bolalari zo'r bo'lib ketdi demak meni joyim edi degan bo'lsa kerakda o'sha qorasoqol qamchibekka tuhmat qiladida uning uchqur oti bor u bir kechada o'shdan oloygacha borib kela oladi deb ko'rsatma beradi demak o'sha <laughs> yerda bo'lgan bo'l u sizlarni aldayapti deydi tergovga e, natijada e, rus hukumati qamchibekni qarang bu, e, bu fitna va isyon sifatida baholanadi tergovda qamchibekni uni ukasi mamidbekni jiyani arstanbekni shuningdek yana bitta nimasi nabirasi e, e, Mirza mirzopoyosni va boyagi navkar e, akbolbanni qamoqqa oladilar qarang nechi kishini olyapti shu bu ish bo'yicha chuqurlashib ya'ni boyagi aytdimku boyagi rusa pa, pavl shveykovski pa, e, bu ishni chuqurroq tekshiringlar deb ko'rsatma beryapti chuqurroq tekshiringlar va iloji boricha ko'proq odamni u yerda tortish kerak jazoga deyapt o'zi uchta odamni bitta o'ldirgan bular lekin buni katta bir fitna hmm. isyon sifatida baholayaptilarda buni juda ham haligi provokatsiya katta ko'rsatib e, mana shu ish bo'yicha yigirma bir kishini hibsga oladilar yigirma bir kishini hibsga oladilar endi albatta qurmonjon dodtha tasavvur qilavering eng sevimli o'g'li nabiralari ikkita o'g'lini qamoqqa olib ketishgan e, bechora qurmonjon dotha shuncha katta yoshiga mo'tabar yoshda bo'lishiga qaramay farzandlarini qutqarish uchun marg'ilonga keladi va ularning ustidan e, nima deydi jinoiy boyagi taftish ishlarini to'xtatishni iltimos qilib so'raydi ammo albatta bu iloji yo'q edi e, ular qurbonjon dothoga albatta buni ular o'zini rejasini amalga oshdi ular niyatiga yetdilar e, taftish ishlari ikki yil davom etadi ikki yil davomida bular qamoqda o'tiradilar ikki yil davomida qamoqda ushlanadilar qurmonjon dodha o'sha boyagi gubernator pavel shevkovskiyga ham um, uchrashadi ammo oloy malikasini u mensimay xuddi bir mensimagandak qabul qiladida mensimay qabul qiladi haqoratli nima qilib qurmonjon dodha o'sha asab o'ynasa ham o'zini ushlab chiqib ketar ekan mana filmida ham o'sha joy yaxshi ishlangan ekan juda yam yomon qabul qiladida xuddi bir kimsansan deganday kampir natijada o'sha ikki yildagi boyagi nimalar jinoiy e, ish davom etadi taftish ishi e, ya'ni tergov tergov ular qurmonjon e, dotho boyagi nima uchrashadi foydasi bo'lmaydi ammo aloyi malikasi baribir qarang shu obro'si kattada juda e, ko'p instansiyalarga xatlar yozishi o'sha yirik amaldorlarga natijada mamatbek arstanbek va mirzapoyoslarni qutqarib oladi ya'ni o'g'lini arstonbek jiyanini va mirzo nabirasini qutqarib oladi ammo baribir kichkina o'g'li o'sha qamchibek o'lim jazosiga hukm qilinibdi o'lim o'lim jazosi bularni qutqarib oldi degani to'liq qutqarib oldi emas ular o'sha o'lim jazosidan qur o'lim jazosidan qutqarib olinib irkutskka katorgaga jo'natiladi xuddi dekabristlar katorgaga jo'natilgandiyu sibirga bular ham aynan o'sha o'sha taraflarga katorgaga jo'natiladi va qamchibeklar qatl qilinishi haqida nimaga o'sha Ya, ammo sevimli o'g'li qamchibek o'sha qarang 1895 ming sakkiz yilning uchinchi mart kuni boyagi navkar akbalban ikkalasi o'z shahrining markazida qatl etiladilar xalq halt xalqni on. oldida ona bechorani juda ham. bu yerda qirg'izlar issyon ko'tarib qutqarib olmoqchi bo'ladi ammo e, nima ayol yo'l qo'ymaydi e, bu narsaga isyonga qurmonjon uh datxo qarang shu darajada o'sha uh o'zini nimasidan kechadiki o'sha o'zini jigaridan o'zini farzandidan voz kechsa ham bu qanchalik og'ir ona uchun uh lekin xalqini tinchligini xalqini nimasini saqlab qolish agar hozir isyon ko'tarsak bular minglab odamlarimizni qirishga keyi bahona bo'ladida bu provokatsiya deyapti endi bilib turibdida ona nima qilsin endi bilmadim bu bu, bu ishi uchun bilmadim bu ayolni ayblashga ham menimcha anova qil olmaymiz hatto farzandidan voz kechsa ham millatini o'zini xalqini hmm. saqlab qolish o'shani tinchligi e, uchun nia qurbon beryaptida o'sha butun tasavvur qilavering natijada o'g'li e, o'sha qamchibek qatl etiladi o'sha qatl etilgandan keyin jasadini so'rab olib bu dafn etadi olib borib katta bir nima bilan qurmonjon juda og'ir bo'lsa kerak juda og'ir dahshat juda og'ir men filmida ham ko'rib hayron qoldim haqiqatdan o'g'limda tami tayyor turibdi haligiga isyonga u yerda minglab qirg'izlar bir degan chavaqlab tashlaydi u yerda bo'lsa bir yigirmata o'ttizta nima bor askari bor hammasi hamma tayyor ammo ona otda keladida bunday qiladi o'g'liga kerak de. emas deydida aka o'g'li tushunadimda bunday boshini agar meni desang iloji ilac... xalqimizni tinchligini o'ylasak boshqa ilojimiz yo'q dedi o'zimizni qurbon qilamiz dedi shuning hmm. uchun ba'zan provokatsiyalarga berilish kerak emasda chunki mi? butun millat qirilib ketishi minglab odamlar qirilib ketishi mumkin biz aqlli odamlarmizku albatta evet. men endi bilmadim uni qanchalik oqlash qanchalik qoralash mumkin hayronman <coughs> qurmonjon dodho mana shu fojiadan keyin juda judayam osha xastalanib qoladi qarang juda judayam nimaga tushib qoladida e, va tarki dunyo qilib butun shu davlat ishlaridan hammasidan hmm. voz kechib e, madi degan qishloqqa ko'chib ketadi va o'sha yerda tarki dunyo qilib yashaydi bu haqida hatto qarang qurmonjon dodho haqida hatto imperator nikolay ikkiga xabar yetkazadilar podsho mana shunday bo'ldi e aynan nikolay ikki o'sha paytda taxtga o'tirgib balki nikolay ikki oldinroq taxtga o'tirganda balki qutqarib ham qolishi mumkin mumkindda o'g'illarini ammo nikolay ikki keyin taxtga o'tirdiku taxtga o'tirgandan keyin kech idida endi buvoealar kechidi nikolay ikkiga xabar kelgan paytda bu albatta bu bo'lar ish bo'lib bo'lganda nikolay ikki qarang o'zining amaldorlariga buyruq berib qurmonjon e, dodxoni ko'nglini olish kerak deb shaxsan unga podshoh oltin soat ya'ni e, nima deydi ayol brilliant zanjirlari bor oltin atir guli bor oltin soat sovg'a jo'natadi va o'sha uzr şey, so'rab boyagi ishlar uchun juda g'alati bu yoqda o'g'lini o'ldiradi keyin keyingisi kelib buni shunday <laughs> <Şunlayda, an. gülüyor> bunday iltifot ko'rsatadi shunday iltifot ko'rsatib qurbonjon dodhoga boyagini tantanali tarzda albatta qurbonjon dodho kechirmagan ularni aniq chunki hatto qarang mana shu oxirgi surati borku mana shu oxirgi suratlardan bittasi ekan bir ming to'qqiz yuz oltinchi yilning iyunida finlyandiyaning bo'lg'usi o'sha felt marshali karl gustof emil fon mannergaym keladi mannergaym manner gaym kelib prezidentmiki ha finlandiyani rahbari o'sha sssrni qirqinchi urushida yenggan odam prezident mannerga finlandiyani rahbari o'sha sovet ittifoqi stalinni fin urushida yutgan odam qurmonjon dotxo bilan kelib uchrashgan boyai rasmini ko'rsatingda yo albatta uni ko'rishimiz kerak bu ustaf emil fonershu yerdan kelib u ekspeditsiya bilan keladida bu albatta shaxsan keli... bu uchun emas lekin aynan qurmonjon dothani oldiga kirib o'tadi shu ayolni ko'rishim kerak hurmatni qaran hurmatni qarangda va ancha suhbatini uzoq fin o'lkasidan kelib fin o'lkasidan kelib o'sha mashhur manerga ham qurmonjon dotxodan maslahatlar oladi qancha gaplashadi bu odam u bekorga ken o'sha yutmagan shekilli deymanda bir de. <laughs> narsasini olganda albatta albatta qarang <laughs> mani mana oxirgi su boyagi surati ham bor edi boyagi o'sha ovulda birga tushganku gustav gusta ba, boyagi surat Aha. nurbek ya'ni ovulda to'rt kishi o'tirishibdiku to'rt kishi o'tovni ichidaotovni ichida keyin o'sha maner hali chiqmadimi ha maner gamni yonidagi endi suratchilar borku fonimalar s o'zimizni shokirjonga o'xshagan yigitlar mana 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 ham bo'lishi yani mmanerbo'kerak shu kishi bumi yo'q bumi yo'q adashmasam bu kishi bo'lishi kerak bu kishi chunki mana yirik zobitga o'xshab turibdiku yo yo'q bu kishi menimcha shumi ha. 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 manerga ham uchrashgan qurmonjon dothaga ancha suhbatini olgan qarang mana bu nabiralari bo'lsa kerak endi u ana anavi yordamchisida ham ekspeditsiyasidan ha. bo'lsa kerak shu yerda bitta nimasida ham zo'r ishlagan ekan suratga olyaptida endi haligilar qurmonjon dotxon Yani suratkashlar lifo hmm. e, ular t bilmaydiku buni endi mana tanimaydiku <laughs> <Surat. gülüyor> kim palonchi desak kimidi deb turadi shunda haligi suratkash aytyaptida e, bu deydi haligi bu tuzmis deyaptida bu bu mahalliy ayol deyapti buni o'zi nimaga suratga olyapmiz deydi qari ekan ha mayli deydi mana shu suratimiz buni tarixda qoldiradi deydida <laughs> shunda <laughs> haligi yonidagi odam aytyaptida esing joyidami deydi biz bu biz <laughs> ayol uchun biz tarixda qolamiz endi shu ayol bilan suratga tushganim uchun endi biz mana shu suratni olganimiz shu ayolni suratini olganimiz uchun biz biz tarixda qolamiz tarixda <laughs> qolamiz va buni yevropalik aytadi buni yevropalik aytadi tasavvur <laughs> qiling <laughs> uh, ajoyib ajoyib ana shunday bir muhtaram bir judayam albatta ayol juda judayam shonli bir ayol eda uh, ko'p yashama endi mana shu voqealardan keyin ozgina o'tib bu ayol vafot etadi qarang to'qson salkam yuzga kirib vafot etadilar va o'sha o'g'li qamchibekni yoniga dafn etiladi albatta bu ayolni tarixi juda ham ulug' juda judayam ulug' albatta endi savollar ajoyib hurmatli muxlislar savollar bo'lsa marhamat mana shunday shonli tarix bor mana shunday qahramonlarimiz bor u erkak bo'lsin u ayol bo'lsin qahramonlarga boy o'lkamiz hurmatli muxlislar ho'p Aha, mano, oldur, mano, ha to'g'ri mana hozir bir muxlisimiz shuncha bolalarni o'ldirib endi iltifot qiladimi deyapti mana shunday dushman de? mana shunday dushman shuni avraydida mana shunday avraydi aldaydi harakat qiladi ho'p ha, oh, marhamat <coughs> savollar ha yuz ellik yil davom etgan bu mustamlakachilik shu qo'qon xonligini olgandan keyin mana shunaqa medallar xivaniki <gibane> ham bor men ermitajda ko'rganman hey, bu medallarni o'sha boyagi go'yo tepa ko'k tepa tepani ham ko'rsat koktepani mana a shu georgiy lentasi nimaga bizni ko'p qahramonlarimiz asosan mag'lub bo'lgan deb savol berishyapti mag'lub bo'lamizda tarqoq bo'lsak texnologik orqada bo'lsak ya'ni faqat qahramonlikni o'zi yetmaydi yo'q o'zi yetmaydi quruq uh, patriot quruq vatanparvarlik quruq ehtiros bilan ish bitmaydi ehtiros bilan uni aqir chaqir bilanih ilm bilan mustahkam ilm bilan birlashish bilan va texnologiyalar bilan dushmanni yengish mumkin boshqa narsa bilan yeng olmaysan bekorga yutqazasan keyin chapak chalib qarg'ab o'tirasan bo'ldi boshqa ish ilojing yo'q <coughs> hop nega bunchalik qurmonjon dodhohga iltifot ko'rsatilgan agar shunday ham ularni bo'ysundirib olish mumkin bo'lsa yo'q oloy o'lkasi qurmonjon dodxoni obro'si katta edida agar busiz ular menimcha ishontu to'xtamasdi ha oxirigacha chunki agar buni yo'q qilsa boyagi beshta o'g'li va uni nabiralari -bar baribir elni boshqaradida bo'ysunmaydi keyin ruslarga juda qiyin bo'lardi shuning uchun ham buni bo'ysundirishga majbur bo'ldi qo'lga olishga majbur bo'ldi ular <coughs> endi ajoyib savol bo'libdi amir temur bayazitga zarba berib butun yevropani himoya qilgan edi nega g'arb bizni rus istilosidan himoya qila olmad endi himoya qilishi ham kerak emas va va bunga ishonib ham qolish kerak emas hech qachon hurmatli muxlis g'arb nima qiladi seni boshga uri o'zimizni musulmonlar himoya qilmagan g'arbga nima kerak endi g'arb himoya qilmasdi g'arb bosib olardi shunday deng masalan o'sha vaqtda deylik angliya ham janubdan ko'z tikib turgan vaqt buning uchun faqatgina o'sha o'lkaning o'zi ya'ni o'zimiz kuchli bo'lishimiz kerak shundagina bunday hayollar ham kelmaydi bu g'arb deylik agar eng oddiy aytganimizda tekinga yordam bermaydi mana shunday deylik tekinga yordam bermaydi albatta o'zining qandaydir rejalari bo'ladi ular hindiston afg'oniston orqali ular tayyor turgan edi o'zi faqatgina o'sha o'lka o'zi kuchli bo'libgina bundan himoyalanishi mumkin hop kurshod haqida ham ko'rsatu qilinglar kim u bilmadim qirq nafar askari bilan xitoy imperator saroyini bosib olgan qahramon biz o'rganib ko'ramiz eshitmagan ekanmiz hurmatli muxlis hop endi angliyadan elchilar kelgan albatta endi bu biz faqat ularni o'ldirilgani haqida eshitganmizda lekin u elchi agar deylik ular faoliyati davom etganda nima bo'lishi to'g'risida hozir bir narsa deyishimiz qiyin ixtiyor aka menimcha ko'rsatuvni yakunlaymiz bir soatdan oshiq suhbat qildik demak qurmonjon dodhoh haqiqatdan bizning qahramonimiz general ayol tahsinga sazovor albatta biz mana shunday qahramonlardan motivatsiya o'rnak olishimiz kerak ixtiyor aka sizga kattakon rahmat kelgusi ko'rsatuvlda ko'rishguncha salomat xayr rahmat